Aziz vatandaşlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning Dunyo o'zbeklari teleloyihasi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Demak, bugun butun dunyo musulmonlari Qurbon hayiti bayramini nishonlashyapti. Kecha Arafa edi, bugun Qurbon hayiti. Bu bayramda hamma bir-birini tabriklaydi. Biz o'tgan dasturlarimizning birida Qurbon hayiti nima uchun nishonlanadi deb maxsus dastur bilan chiqdik. Shu uchun bu vaqtda to'xtalib o'tirmaymiz. Qiziqqan o'rtoqlar bizning o'sha dasturlarimizni tomosha qilishi mumkin. Men yana bir marotaba fursatdan foydalanib, meni ko'rib turgan barcha vatandoshlarimizni Qurbon hayiti bilan muborakbod etamiz. Bu bayram arafasida 20-avgust kuni Toshkentdan Bekobodga borar chog'i O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov avtohalokatga uchraganini biz oldingi dasturlarimizda yozdik. Amerika Qo'shma Shtatlarining Chicago shahrimi u shtatmi o'sha taraflarda yashaydigan Munisa Rahimova ismli bir singlimiz, Polshada istiqomat qiladigan Salimjon Xudoyberdiyev, Samarqandda yashaydigan Shokirjon Aliyev, Ukrainada harbiy xizmatdami, harbiy qismdan bilmadim, bu harbiy yo vayenkomatda ishlaydi shekilli, Nosirjon Pulatov, Hindistondan Muhayyo Suvonova ismli kishilar bir guruh xat yozib, bosh vazirga suiqasd uyushtirilgan bo'lishi mumkin degan iddaoni oldinga surishdi. Men mana shu iddaolarga javob berib, keyin dasturimizni davom ettirmoqchiman. Uzrman, sal erkinlik qilib oldimga bir piyola choy qo'yib oldim, chunki biz hozirgina oldingi navbatdan tashqari dasturni tugatdik, hayajon bilan gapirdik, tomoqlarimiz qurib qoldi va orada bir piyola choy ichishga ham ulgurmay, soat millari shiddat bilan vaqt o'tib borayotganidan dalolat berdi va biz odatdagidek 11:00 da sizning huzuringizga chiqishimiz kerak edi. Davom etamiz. Demak, O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov Shavkat Mirziyoyevning tanlovi asosida u kishining xohish istagi bilan O'zbekiston bosh vaziri etib tayinlangan. O'zbekistonda bugun prezidentga hech qanaqangi xavf-xatar yo'q deb aytishga asos yo'q. Xavf-xatar bor. Bu xavf-xatar hamisha bo'ladi. Chunki O'zbekistonda, yana bir marta takrorlayman, hayot mamot jangi davom etmoqda. Bu ko'proq mulozimlarga aloqador. O'zbek xalqi esa Shavkat Mirziyoyev uchun jon fido qilishga ham tayyor. Lekin mulozimlar orasida harbiylar, mana bu narigi idora bor, haligi oldingi SMB deylik, bugungi Davlat xavfsizlik xizmati idorasiga bizda hech qanaqangi e'tirozlarimiz yo'q. Bu idora bugun Ixtiyor Abdullayev boshchiligida Shavkat Mirziyoyevning barcha qo'ygan vazifalarini sharaf bilan bajarib kelayotganiga biz shubha qilmaymiz. Qolaversa, o'zimiz ham Toshkentda bo'lgan paytda buning shaxsan guvohi bo'ldik. Hali bu haqida maxsus dasturlarda hikoya qilamiz. Lekin umuman O'zbekiston prezidenti va uning komandasiga nisbatan yomon ko'z bilan qaraydigan turli xil guruhlar bo'lishi bu shubhasiz. Jumladan bosh vazir Abdulla Aripovga ham. Lekin kechagi avtohalokat mening nazarimda tasodifiy, oddiy yo'l harakati hodisasi bo'lishi kerak. Abdulla Aripov korteji, o'zbekcha aytganda qishloqcha, qashqadaryocha aytsam, karvoni, hukumat karvoni katta tezlik bilan Bekobod tarafga borayotganda, chunki hozir umuman bosh vazir ham, umuman oliy rahbariyat mulozimlar 24 soat ishlaydi desam ishoning. Shavkat Mirziyoyevni o'zi bir 3-4 soat uxlar ekan.
u odam tinim bilmay ishlayotgan paytda boshqa mulozimlar ham tabiiyki tishini tishiga qo'yib majbur ishlashga. Ana shunday bir paytda avtohalokat sodir bo'ldi. Nima uchun suiqasd bo'lishi mumkin emas dedim. Sababi mening fikrimcha suiqasd qiladigan guruhlar bosh vazir karvoni o'tadigan yo'lga Damas mashinasini emas, Kamaz. Uning ustiga yana ichiga qum to'ldirilgan Kamaz qo'yishi mumkin. Damas qo'ymaydi. Damas nima u? Hali Mercedeslar bir ursa uchib ketadi 20 metrga. Bu uchun ana shundan kelib chiqib, xulosa qiling, bu fitna yoki haligi emas, suiqasd emas, hech qachon. Mani fikrimcha. Suiqasd qilmoqchi bo'lgan odam davlat hukumat rahbarlari kortejini ro'parasiga yoki yo'liga bunaqa yengil-yelpi kartonli bo'lmaga deydi. Bir ursa kartonday uchib ketadi. Uchmaydigan Damas emas, bir qum to'ldirilgan yoki shag'al ortilgan, betonlar ortilgan kamazlarni chiqarib yuborishi mumkin. Shu uchun bu savollarga javob berib aytamizki, bu bizning nazarimizda. Lekin endi Toshkentdagi huquqni himoya qilish organlari birdaniga o'sha vaqtda o'zida buni haliga qilib birdan Damasni ayblashdi. Men bu masalada shoshmagan bo'lardim. Damasni haydovchisi va uni yonidagi odamlarni birdaniga ayblashga shoshmaslik kerak. Balkim kortej 150 bilan rostdan ham ketayotgandir. Unda bosh vazirga zamichaniya qilish kerak huquqni himoya qilish organlari. Chunki Ozodlik radiosi xabar berishicha o'sha guvohlarning 2 kishi aytishi bo'yicha ular 120 bilan ketayotgan ekan, kortej ularni quvib 150 bilan o'tib ketdi deyishdi. Odamlar aldamaydi, oddiy odamlar. 150 bilan yuradigan yo'l yo'q Toshkentda. U Kanadada bor, 150 bilan yurasiz. Agar 150 dan kam yursangiz, sizni vertolyotlar kelib yo tepaga olib chiqib ketadi, yo kam yursangiz harakat to'xtatib qo'yasiz. Shunaqa skorostnoy magistral yo'llar bor, highway deyiladi. 150 dan 140 dan 120 dan kam yursangiz shtraf olasiz. O'zbekistonda 150 bilan yuradigan yo'l yo'q. Shuning uchun bu meni jurnalist sifatidagi nimam, organ xodimlari bosh vazirni birdaniga himoya qilishga shoshilmay, Damas haydovchisi va uni yo'l trayektlarini sal o'rganishlari kerak. Endi bu mayli ularda haligisiga havola, biz olis Kanadada turib ularga yo'l yuruq bera olmaymiz. Biz ularga o'z munosabatimizni bildirishimiz mumkin. Dasturimiz davom etadi, aziz do'stlarim. Eslatib o'taman, Qurbon hayiti O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov avtohalokat natijasida 6 kishi jarohatlangan. Eng katta jarohat bosh vazir o'rinbosari Alisher Sultonovga, O'zbek neftigazdi rahbariga yetgan. U kishini nimalari singan 6 qavurg'asi va meditsina tilida aytilgan qanaqadir haligi lat yegan, boshqa o'simta, unaqa bunaqa, bular hammasi o'sha shifokorlarning tashbihlari. Mening nazarimda Alisher Sultonov hanuz bolnitsada qolsa kerak, shifoxonada, lekin Abdulla Arif o'sha zahotiyoq ishga chiqib ketgan va o'sha kuniyoq selektor yig'ilishi o'tkazgan. Mana bu Qurbon hayiti bayramini nishonlash bo'yicha kechqurun va ertasi kuni, ya'ni bugun 21 avgust kuni tong saharda O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov O'zbekiston xalq shoirasi Halima Xudoyberdiyevaning xonadoniga ta'ziyaga keldi. Bu haqda nima uchundir O'zbekiston axborot agentligi Abdusayid Kuchimov diqqatiga xabar berdi va ko'p o'tmay bu xabarni olib qo'ydi, deb yozadi Ozodlik radiosi. Lekin rus gazetalaridan biri, gazeta o'z nazarimda saytlaridan biri bu maqolani olishga ulgurmabdi, biz uni olib birdaniga dunyo o'zbeklarida e'lon qildik. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham bosh vazirga biz bugun xorijdan turib, olis Kanadadan turib, Halima Xudoyberdiyevaning muxlislari nomidan, o'zbek adabiyoti muxlislari nomidan mana shu ulug' shoiraning, ulug' insonning ruhini xotirlab, mana bunday muborak Qurbon hayiti kuni, birinchi kuni hukumat rahbari, bu O'zbekistondagi ikkinchi odam borgani, ta'ziya bildirgani, bu bizni qalbimizda hukumatga nisbatan, davlatga nisbatan,
juda katta mehr va muhabbat tuyg'ularini o'zi ular etak qalbimizda to'lib yotibdi. Lekin bugun yanada to'ldirdi qalbimizni va bizni g'ururlantirdi. Qalbimizda iftixor tuydik. Mana shunday davlat rahbarlari, hukumat raislari borligidan biz minnatdorchilik tuydik. Chunki Abdulla Aripov kabi Halima Xudoyberdiyeva ham keyingi paytlarda davlat va hukumat mehridan, muhabbatidan chetda qolib kelayotgan edi. 27 yillik o'sha davr Iqbol Mirzo tili bilan aytganda qora tushga o'xshatilgan o'sha mash'um davr o'zbek xalqining eng hur fikrli, eng talantli, iste'dodli kishilarini, ziyolilarini, shoir va yozuvchilarini, haq so'zni aytuvchi jurnalistlarini o'z xalqidan, o'z yurtidan badarg'a qildi, xorijga jo'natdi, xorijga ketmayman deganlarini hibsga jo'natdi, hibsga ketishga haligi qilganlarini, imkoni bo'lmaganlarini, hibsga tiqishga imkoni yo'q ular katta shoira, ularni jamiyatdan uzib qo'ydi. Televideniya matbuotni ular uchun yopib qo'ygan edi. Lekin Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston prezidenti etib tayinlangandan keyin birin-ketin bu masalalarga oydinlik kiritildi. Oyoq osti qilingan adolat sekin-asta tiklanib, diyonatning ko'z yoshlari artilib, hamma narsa joy-joyiga qo'yilmoqda. Biz shuning uchun ham ertadan kechgacha chiqishlarimizda, dunyo o'zbeklarida biz Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan mana shu adolatli ishlarni tarannum etamiz, so'zlaymiz va munosabat bildiramiz. Bizni ko'rolmaydiganlar, maddohlikda ayblaydiganlar ko'rolmay qolaversin, maddohlikda ayblab yuraversin. Mamlakatda bo'layotgan o'zgarishlarni o'zbek xalqi yaxshi biladi. Demak, Abdulla Aripov O'zbekiston bosh vaziri Halima Xudoyberdiyeva xonadonida bo'lib, uning turmush o'rtog'i Mavlon Umrzoqovga eslatib o'taman. Mavlon Umrzoqov O'zbekiston prezidentining kadrlar siyosati bo'yicha davlat maslahatchisi bo'lib ishlagan 94-yilga qadar, 89-yildan. Keyin kutilmaganda ishdan olindi, hibsga solindi, uning qatoriga Ismat Xush ham qo'shib qo'yildi va bizning boshimizga kulfatlar sekin-asta yog'ilib kela boshladi. Bu kulfatlar sekin-asta o'zbek xalqining boshiga yog'ila boshladi. Alal oqibat Iqbol Mirzo aytgani kabi o'sha mash'um tush davri boshlandi va u ko'pmas, ozmas 27 yil davom etdi. Bosh vazir Abdulla Aripov Halima Xudoyberdiyeva xonadonidan Anvar Qori Tursunov xonadoniga borib, u yerda ham ta'zim bajo ayladi. Biz yana bir bor bosh vazir Abdulla Aripovga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Bugun sizga aytmoqchi bo'lgan yana bir gapimiz bor edi, biz uni keyingi galga qoldiramiz. Bu o'sha Mirzo Subhanov ismli Bangkokdan Toshkentga uchayotgan yo'lovchi Bangkok aeroportida Faxriddin Sultonov, O'zbekiston prezidentining davlat maslahatchisi Xayriddin Sultonovning o'g'li noqonuniy tarzda undan 100 dollar undirgani, viza bilan to'lay deganda viza ishlamaydi degan, 100 dollarni olib qo'liga kvitantsiya bermagan va u aeroport xazinasiga kirim qilinmagan. Har kuni har bir yo'lovchidan aksariyat hollarda mana shunday qilib pul olib qolinishi haqida bizga juda ko'p ma'lumotlar kelyapti. Lekin bugun O'zbekiston transport prokuraturasi rasmiy javobi e'lon qilindi. Ularning saytida va ularning saytidan olib juda ko'p matbuot organlari e'lon qildi. Biz bu rasmiy javobni norasmiy tarzda Kanadadan turib sharhlaymiz. Maxsus bir dasturda. Men bugun sharhlamoqchi edim, lekin ba'zi bir narsalarga oydinlik kiritish kerak bo'lib qoldi. Men demoqchimanki, prokuratura aybini xas qo'shlab qonuniy bo'lgan, qani qonuniy bo'lsa nimaga viza haligi oladigan mashina ishlamaydi? Nima uchun tarozini sertifikati yo'q? U noto'g'ri tarozi. Nima uchun 100 dollarni olgan Faxriddin Sultonov, Xayriddin Sultonovni o'g'li kvitantsiya yozib bermaydi? Nima haqqi bor? Qanaqa qilib bu narsani prokuratura
qonun buzilmagan deb yozishga uyalmaydimi? Ya otasi davlat maslahatchisi bo'lsa shunaqa qonunni buzish kerakmi? A unaqada qonunga itoat etish, Shavkat Mirziyoyevda har bir qonun va qarorlariga itoat etishni biz oliy rahbariyatdan boshlashimiz kerak emasmi? Biz bu masalaga alohida, maxsus dasturda qaytamiz. Dasturimiz davom etadi. Shu orada aziz do'stlar, biz o'tgan nimalarimizda juda ko'p aytib o'tishim kerak. Qurbon hayiti bilan bir necha yuzlab, ehtimol mingga yaqinlashib qolgandir. Men vaqtim bo'lmadi, uzr so'rayman. O'tgan dasturlarimizda bir 15-20 tasini o'qib berdik. Hammasini o'qib berishga imkon yo'q. Juda ko'p tabriklar Ismat Xushovga oqib kelyapti. Mana masalan, endi Bashorat Eshevani doimiy tabriklari, bu kishini har bir ko'rsatuvimiz yozgan gaplari, Maryam Ahmedova singlimiz, qurbon hayitingiz muborak bo'lsin Ismat aka, doimo el dardi va tashvishi bilan yashashdan to'xtamang dedi bu singlimiz. Nima uchun men buni alohida o'qib beryapman? Bizda har bir dasturimizda, dunyo o'zbeklarida e'lon qilinayotgan har bir maqolada biz O'zbekiston xalqi va O'zbekiston davlatining tashvishi bilan yashayotganimizni mana bu singlimiz, ijodkor singlimiz anglab yetibdi. Maryam singlimga men chin yurakdan minnatdorchilik bildiraman, Ahmedovaga va uni ham qurbon hayiti bilan tabriklayman. Bashorat opa yozyapti. Yashang Ismatjon, siz mard insonsiz. O'zingizni qilgan xatolaringizni har doim bo'yningizga olasiz. Tonmaysiz. Iqbol Mirzo masalasida men nafaqat Iqbol Mirzo, Ismat Xushov ham beyarmon maqtadi. Hatto o'sha mustaqillik bayrog'ini balandroq olib chopdi o'sha Islom akani maqtash bo'yicha deb aytdim va to'g'ri, buni ham tan olishimiz kerak. Bashorat opa ana shu gaplarni hisobga olib yozyaptilar bizning bir dasturimizga. Bu yerda Akmal Ramazonov, Halimboy Qambarov va boshqalar o'z fikrlarini bildirishgan. Akrom Mahmudov, ajoyib bir ukamiz, Amerika Qo'shma Shtatlarida, men hamisha u kishini hurmat bilan tilga olaman. Yozyaptilar: "Assalomu alaykum Ismat aka, bayram qutlug' bo'lsin. Hayit bayramingiz qutlug' bo'lsin" deb Alisher Saitov yozyapti. Bu kishi ajoyib hamkasbimiz, ukamiz. Afsona Akbar, privet. Privet, дорогой. Salom aytishni o'rniga privet debdilar. Men sizni ham Afsona Akbar do'stim, ruscha emas, o'zbek tilida qurbon hayiti bilan Alisher Saitovni chin yurakdan tabriklayman. Uni ham ishlariga muvaffaqiyat tilayman. Akramjon, sizga ham bu bayram muborak bo'lsin. Aliberdiyeva, Aliberdiyev, Muxtorjon va yana boshqa ko'plab kishilar bizga o'z tabriklarini yuborishgan. Biz bularni hammalarini chin yurakdan tabriklaymiz. Mana bu tomonni ochsak, Sulton Chori, Habibulla Soliyev, Shodi Bahronov, Xalilov Shuhrat, Baxtiyor Yo'ldoshev, Jo'ra Rajabboyev, Iroda Uchqunova, Murodjon Mannonov, Nargiza Rahmatova, Sardor Tillanazarov, Baxtiyor Boltaboyev, Asqar Yadgorov, Olimjon To'xtanazarov, Burxon Abdurasulov, Abdul Qayum, Kamoliddin Azizov, Yusuf Ota, Durbek Sobirov, Nodira Begim, Bashorat Eshova, Ruziqul Alimardonov, Kamolov Bahodirbek, Shohista Ergashova, Akmal Ramazonov, Abror Tolibjon o'g'li, Saodat Boymirzayeva, Abduhamid Pardayev, Oysara Karim, Farhod Rasulov, Gulnora To'laganova, Ro'ziboy Azimiy, Bekmurod Mahatov, Aliberdiyev Muxtorjon, Oybek Hasanov, Baxtiyor Eshmurodovich Toshpolatov, Bashorat Eshova, Nabijon Boqiy, Ollamurod Isaqulov, Akrom Mahmudov, Nazarov Dilshod, Bixtarin Aziz, Ruxsora Abdullayevna Oripova, Abdulla Oripovning yana bir qizlari Yulduz Oripova, kecha tabriklagan edi, mana bugun bu yana bir qizlari Ruxsora Abdullayevna Oripova, Shoira Oripova, yana Abdulla Oripovni katta qizlari Shoira Oripova, Dilsora Fozilova,
Akram va Xushoshga yana bu singlimizni kimligini biz yaxshi bilamiz. Jonibek Nuriddinov, Abdu Qahhor Uguroqov, Ulug'bek Gadoyev, Yulduz Oripova, yana Gulshan Qarayeva, Marat Abdul Adilov, Mirzo Subhonov kecha aytdim, boya aytdim ismlarini. Rustam Jo'rayev, Halimboy Qambarov, Shohsanam Otajon, Nurali Hasanov, Husan Mirsaidov, Jahongir Bobojonov, Sirojiddin Tolibov, Rohila Ochilova, Gulbahor Jumayeva, Suniyat Mamusheva, Karim Bahriyev, Umida Abduazimova, Ravshan Ikromov, Shuhrat Barlos, Bahrom Mamadaliyev, Evril Turon, Gulzamon Akbar, Safarali Hasanov, Baxtiyor G'anjiyev, Sherzod Qosimov, Murat Turdimurodov, Toshpo'lat Yo'ldoshev, Keldiyor Xo'jayorov, G'ayrat Umarov, Asilbek Tog'asharov, Otabek Toshev, Botir Hasanov, Oybek Yusupov, Bobomurod Hamdamov, Zafar Nazarov, Mohigul Nazarova, assalomu alaykum Ismat aka, yaxshi yuribsizmi? Katya Balxibayeva, bu singlimiz Bobomurod Abdullayevni oilasi, rafiqalari, Anvar Usmon, Abduqodir Sattorov, Islom Xolboyev, Shoira Oripova, Gulnoza Sattorovna, Muhammadiyeva, Azizulloh Faryobi, Madiyor Turdiyev, Umid Xolliyev, Buxoroda maktab o'qituvchisi, yaxshi hikoyalar yozadi bu do'stimiz. Jaloliddin Sattorov, Hasanboy G'oyib, yaxshi shoir, tojikistonlik ukamiz. Sherzod Murodov, Oybek Muhammadiyev, Izzatullo Matxoliqov, Jamoliddin Ayupov, Afsona Akbar, O'tkir Alimov, Gulizor Yahyo, Shirnazar Pirnazarov, Olmos Feruza Shodiyeva, Kamoliddin Umarxo'jayev, Rano Ismatova, Kamila Alijonova, Xushnudbek Toshmatov, Sodiq Mamajonov, Sanjar Ravshanbekovich, Umidjon Jo'rayev, Turg'un Toligen Qozog'istondan, Abduazim Karimxo'jayev, Mansurov Ahmadovich, Muhammadjon Yusuf Jabborov, Gulbahor Saidg'ani, Ural Boboqulov, Isomiddin Shukrullayev. Ural Boboqulov bu kishi Shirobodda hokimi, Surxondaryodan, aziz do'stlar. Biz Ural Boboqulovni Facebookdagi sahifasiga kirsangiz, rayonda amalga oshirilayotgan juda ko'p islohotlar haqida juda ko'p maqolalar beryaptilar. Biz ularni dunyo o'zbeklarida ba'zilarini ko'chirib beryapmiz. Men fursatdan foydalanib, Shirobodning sheryurak hokimi Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan islohotlarga chin yurakdan astoydil kamarbasta bo'layotgan Ural Boboqulovni ham Qurbon hayiti bilan tabriklayman. Bu rayonda amalga oshirilayotgan juda katta o'zgarishlar uchun sherobodliklarni tabriklayman. Ular mana shunday hokimlarini qadriga yetishlari kerak. Isomiddin Shukrullayev, Rajab G'aforov, Gulshoda Qurbonova, Shohista Parpiyeva, Jo'rabek Muhammedov, Umidjon Xalilov, Sarvar Abdullayevich. Aziz do'stlar, men mingga yaqinlashib qopti, men hammasini o'qiy olmayman. Juda ko'p tabrik kelgan, qolganlaridan uzr so'rayman. Mana shu familiyalarni o'qigan 100 ga yaqin odamlarni hammasini men ham butun muxlislar nomidan bugungi Qurbon hayiti bilan tabriklayman. Har bir biringizning xonadoningizda albatta yaxshi va yorug' kunlar bo'lishini yaratgan egamdan so'rab qolaman. Aziz do'stlar, meni hurmat qilibsiz, menga e'tibor beribsiz. Yaratgan egam Alloh sizga mehribon bo'lsin. Aziz do'stlar, ayni paytda men o'zimni pochtamni ham shu yerda nimadan foydalanib ochib, bitta tabrikni o'qib berishim kerak. Bu tabrik bizni azaliy muxlisamiz, opamiz Poshsha oyim taxallusi bilan, Gulposhsha opamiz bor, Poshsha oyim taxallusi bilan juda go'zal bir narsalar yozganlar o'z davrida, dunyo o'zbeklarida. Bu o'sha Islom Karimovni birinchi muhabbatiga oid juda chiroyli, juda go'zal bir
hikoyalar, bo'lgan voqealarni yozib yuborganlar. Biz u kishini tabrigini o'qib bermoqchimiz. Ergash Xo'jayeva bu kishini asl familiyalari. Assalomu alaykum Ismatjon, Qurbon hayiti muborak bo'lsin. Dunyo o'zbeklarining yuragi, joni, muhojirotdagi o'zbek o'g'loni bismilloh deya boshlar kalomi, adolat, haqiqat, hayot mezoni bosgan qadamida Alloh nigohi, qalbida iymoni butun Ismatjon, har kuningiz bayram, quvonchga to'lsin. Qurbon hayitingiz muborak bo'lsin. Bu ulug' kunlarda sizga tilagim, ochiq chehrangizga g'ubor qo'nmasin. Jumlai jahonni yaratgan Alloh umringizni ilohim ziyoda qilsin. Yagona o'tinchim Allohdan bugun sizda insonlarni ko'proq yaratsin. Hurmat va ehtirom ila Gulposhsha opangiz, Poshoyim opangiz. Opajon, sizga ming rahmat. Shunday ajoyib she'riy tabrik yozibsiz. Men tilim lol. va o'zim maftunman sizni bu tabrigingizga. Chin yurakdan sizni ham Qurbon hayiti bilan muborakbod etaman. Sizday ajoyib ijodkor opamiz, ustozimiz tengi, ustozimiz o'rindagi kishi qalbida shu qadar mehr va muhabbat uyg'otgan ekanman. Demak, men jurnalist sifatida sizni va boshqa ustozlarimizni shogirdi bo'lishlik muborak bir vazifani yaxshigina uddalayotgan ekanman. Rahmat aytaman bu menga berilgan haligi nima deydi, haligi nasiya, haligi men hali bunga munosib bo'lishim kerak deydi-yu. Shuning uchun katta rahmat sizga. Aziz do'stlar, biz bir rov ko'rsatuvimizni sal haligi qiziqarli bo'lishi uchun bir rov asosiy mavzulardan chekinib pochtamizga mana kelayotgan tabriklarga yo'l berdik. Endi aytmoqchi bo'lgan yana bir gaplarimiz bor edi, lekin qisqagina xo'sh. Ozodlik radiosi bir xabar beribdi. Men shu xabarni bugun o'qib bermoqchi edim. 4-sentyabr kuni Shvetsiyada Gulnora Karimovaga pora berganlar ustidan sud boshlanadi. Bilasiz, Gulnora Karimova Islom Karimovning to'ng'ich qizi, ancha paytdan buyon hibsda. Avvalambor aytishim kerak, juda ko'p bema'ni gaplar tarqaluvdi. U o'ldi, uni o'ldirishdi. Yo eski hukumat, yo yangi hukumat uni tergovlardan yashiryaptilar deydi. Bular hammasi yolg'on gap. Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelgandan keyin Gulnorani ishi juda shaffof olib borilyapti. Xorijdagi tergovchilar kelib uchrashib ketgan. Lekin haligi tergovda o'zini konfidensialli nimasi bor shekilli, hali oshkor qilishmayapti bu uchrashuvlarini. Oshkor qilib qolishar. Ana shu sud mahkamasi 4-sentyabrda belgilanibdi. Gulnorani o'zi haqida men Toshkentga borganda eshitgan xabar, men ham o'zimni informatorlarim bor, o'zimni manbalarim bor, so'rab surishtirdim. Gulnora yaqin-yaqinga qadar umumiy koloniyada, xotin-qizlar koloniyasida, umumiy ayollar qamoqxonasida saqlangan, otryadda, hammani ichida. Lekin ancha bo'ldi, hozir o'sha qamoqxonada, lekin alohida xonada. Saroyitlar sal yaxshilangan. Men shu qamoqxonada taqdir taqozosi bilan qorovullarning rahbari deymizmi, yo bir serjantimi, ana shu bilan bir uchrashib qoluvdim. U o'zi bir ko'rimsizgina yigit, oddiy odam, aslini olganda ko'rimli, juda chiroyli yigit, lekin oddiy odam. Ana shu taqdir taqozosi bilan o'sha rahbarlik qilayotgan guruh Gulnorani atradini qo'rolarkan. Ana shular menga aytib qolishdi. Gulnora unga juda yaxshi muomala qilar ekan. U chiqishga umidvor. Men chiqsam, seni bu yaxshiliklaringni unutmayman der ekan, chunki bilasiz, qamoqxonada juda og'ir sharoitlar. Gulnora prezidentning qizi. Albatta, jinoyat qilgani uchun javob berish kerak, lekin u har qalay hozir yaxshi sharoitga o'tkazilgan. Shuni men bugun aytishim kerak sizga.
Demek Ozodlik radyosu yozadı. 2015 yil avgustida sud hukmi bilan 5 yilga ozodlikdan mahrum etilgan Gulnora Karimova o'g'lining aytishicha bungacha MX tomonidan uy qamoqda saqlangan, ya'ni Rustam Inoyatov davrida uy qamoqda saqlangan. Shvetsiya prokuraturasi va sudi rasmiylarining ozodlikka ma'lum qilishicha 4-sentyabr kuni Stokgolm sudida O'zbekiston birinchi prezidentining to'ng'ich qizi Gulnora Karimovaga kamida 350 million dollar pora berganlikda ayblanayotgan Telia, avvalgi nomi Telia Sonera shirkati sobiq boshqaruvchilari ustidan mahkama jarayoni boshlanadi. Qarang, qanaqa katta pora bergan savolchilar. Xullas, buni biz endi hozir 35 minut bo'ldi. Qisqagina ahvol shu gap, buni bu yerda hech qanaqangi boshqa ortiqcha gaplarda alay qilib o'tirish o'rinsiz. Xullas, sud mahkamasi boshlanadi. 4-sentyabrgacha ancha vaqt bor. Biz bu maqolani yana bir alohida navbatdan tashqari dasturda sharhlashimiz mumkin. Aziz do'stlar, eslatib o'taman, men o'tgan safargi teledasturlarimning birida, agar esingizda bo'lsa, O'zbekiston ning chet eldagi o'zbek muxolifati O'zbekistonga qaytadimi degan bir mavzuda ko'rsatuv qilayotgan edim. Keyin 5 minutmi 2 minut qolganda ko'rsatuvni boshqa kunga qoldirdik. Sababi o'sha kuni Baxtiyor Shohnazarov, taniqli o'zbek jurnalisti, Vashingtonga borib olayotgan vizasini berishmagan edi, ololmagan edi. Biz bu masalalarga oydinlik kiritguncha dasturimizni to'xtatib qo'yamiz deb o'sha kuni boshqa mavzuga o'tib ketdik. Ertasi kuni biz bu dasturni baribir e'lon qildik. O'sha dasturda O'zbekiston prezidenti, O'zbekiston oliy rahbariyati xorijda yurgan yaxshi niyatli vatandoshlarni O'zbekistonga kiritish, O'zbekistonga taklif qilish yo bir haftalik yo ikki haftalik, agar haligi jinoyat qilmagan bo'lsa, O'zbekistonni vatandoshi bo'lsa, ular ko'plari investitsiya kiritaman desa, bemalol ularga vatan darvozalarini ochish haqida biz aytib kelyapmiz, lekin xorijdagi bir guruh muxolifatchiman deganlar hech kim bormayapti Ismat Xurshiddan boshqa, bu yolg'on gap, Mirziyoyev hech kimga mamlakatni ochmayapti deb yolg'ondan ayyuhannos sola boshlashdi. Bu gaplar yolg'on edi. Men prezidentga, hokimiyatga kelganlaridan keyin juda katta bir xat yozganman o'zbek muxolifatini O'zbekistonga qaytarish haqida. Dunyo o'zbeklarida turibdi, men o'sha ko'rsatuvimda ham uni qayta o'qib berganman. Ana o'sha maqolada nomi keltirilgan 100 ga yaqin xorijdagi taniqli ijodkorlar, ziyolilar, jurnalistlar, xalq deputatlari yoki oddiy bir odamlarning ana shu nomi keltirilganlardi 10 ga yaqini hozir O'zbekistonga borib keldi. O'zbekistonda hozir masalan Dadaxon Yoqubov, Mama Yoqub Hamroyev masalan o'sha ro'yxatda keltirilganlar ko'plari borib keldi. Borib kelishyapti. Yaqinda yana borishadi. Bugun mana Baxtiyor Shohnazarov o'sha Vashingtonda 2 kun oldin viza chiqqan vizasini berishmagan edi. Mana oydinlik kiritildi shekilli. Bugun Baxtiyorjon Vashingtondan xursand bo'lib keldi. Biz mana bu dasturdan oldin maxsus yarim soatlik dasturda O'zbekistonning Amerika Qo'shma Shtatlaridagi elchixonasi, ya'ni Vashingtondagi elchilik xodimlari olib borayotgan ajoyib ishlar haqida hikoya qildik. Bularning asosiysi Baxtiyor Shohnazarov borib elchilikda odamlarga bo'lgan yaxshi munosabatni ko'rdi. O'zi ham O'zbekistonga viza olib keldi. Men Baxtiyorni tabriklayman, chunki o'zimni boshimdan o'tgan bu narsa, vatanga borish uzoq yil. Xo'p, menku endi haligi muxolifat aytayotgandek, men uchun vatan darvozalari deyarli yopilmadi. Men 5 yil muqaddam Islom Karimovni lutfi bilan, Rustam Inoyatovni mehri bilan qo'shtirnoqda ichida O'zbekistonga borib kelgan edim. Mayli, endi bu o'tgan davr. Bugun endi men yana borib keldim. Chunki mana ikki davrda ham borib kelishimni to'g'ri tushunish kerak. Undan alamzadalik qilmang. Chunki men o'tgan davrda ham, hozirgi davrda ham O'zbekiston uchun, xalqim va davlatim uchun yashab kelyapman. Mani ijodim, mani saytim, kamlik qiluvdim saytim, mana bu teledasturlarim meni mana shu gaplarimni aytishga menga ma'naviy huquq beradi. Agar ishonmasangiz, meni tinglang, meni ko'rsatuvlarimni tomosha qiling, meni saytimga razm soling, maqollarda o'qing, shunda o'zingiz ham ishonch hosil qilasiz va to'g'ri fikrga borasiz, qalbingizdagi alamzadalik sekin asta chiqib ketadi. Xavotir olmang.
mana shunaqa qilib keyinroq nafas olsangiz o'tib ketadi hamma ko'rolmaslik, hamma haligi keraksiz tuyg'ular sizni qalbingizni tark etadi va sizda odamgarchilik, birovga havas qiladigan, hasadmas havas qiladigan insoniy tuyg'ular qoladi xolos qalbingizda. O'shanda siz ham ehtimol dunyoga boshqacharoq nigoh bilan boqa boshlasangiz, ne ajab. Aziz do'stlar, eslatib o'taman, bugun Qurbon hayiti, uning birinchi kunini nishonladik. O'zbekiston bosh vaziri hayitning birinchi kuni, kuni kecha vafot etgan taniqli o'zbek shoirasi Halima Xudoyberdiyeva xonadonida bo'ldi. Undan keyin Anvar Qori Tursunov xonadonini ziyorat qildilar. O'zbekiston rahbariyati xalqqa yaqinlashuvi mana shundan, mana shu O'zbekiston oliy rahbariyatining oddiy xalqqa yaqinlashuvi mana shu. Men juda xursand bo'ldim buni eshitib. Aziz do'stlar, siz Kanadaning Toronto shahridan turib, sof o'zbek tilida faxr va iftixor tuyg'ulari bilan olib borilayotgan jurnalist Ismat Xushovning mualliflik dasturini tomosha qilyapsiz. O'zbekistonda go'zal bir hayot uchun jang ketyapti. Yangi bir davr boshlangan O'zbekistonda. Shavkat Mirziyoyev rahbarligida mamlakatda juda katta bunyodkorlik ishlari bo'lyapti. Bugun Toshkentga borsangiz, Toshkentni tanimay qolasiz. 6 oydan keyin borsangiz, umuman tanimay qolasiz. Toshkent City qurilyapti. Shunaqa ajoyib bir shaharcha bo'ladiki, hali hozir atroflari o'rab olingan, 24 soat kamazlar qum toshib, tuproq toshib 24 soat ishlayapti. Men ertalab o'tsam ham, kechasi o'tsam ham o'sha atrofdagi uyda turdim, uyimda. Ana shu joylarda kecha kunuz ishlar. Viloyatlarda esa bog'u bo'stonlar yaratilyapti sahrolar o'rnida. Qishloqdagi shahardagi joylardagi ishchilarga, odamlarga ish o'rinlari, zavodlar, fabrikalar. Mana boya haligi Surxondaryolik Ural Boboqulov hokim bo'lgan rayonda kuni kecha sement zavodi ishga tushirilibdi. Biz buni hali alohida dastur qilamiz, Ural aka. Sherobodda bu sement zavodiga biz borib keluvdik o'tgan may oyida. Borib videoga olib ko'rsatuvlar qilib keluvdik. Bugun ishga tushibdi. Mana dunyo o'zbeklarida berdik. Facebookda Ural Boboqulovni sahifasiga kirsangiz ko'rasiz. Qanaqa ajoyib ochilish marosimi bo'lgan. Odamni qalbi quvonadi. O'zbekistonda ana shunday o'zgarishlar bo'lyapti. Odamlarning kayfiyati yaxshi. Bu yil juda ko'p oddiy odamlarning o'g'illari porasiz. Porasiz. Haligi odamlarning o'g'li va qizlari oliy o'quv yurti studentlari bo'lishdi. O'z kuchlari bilan. Bularning hammasi Mirziyoyev olib borayotgan yangi davr shamollari, yangi davr islohotlarining natijasi emasmi? Xullas, o'zbekistonliklar havas qilsa arziydigan hayot keladi. Singapurni Singapur qilgan bosh vazir Li Kuan Yuni bir gapi bor. Mamlakatda diktatura hukmronlik qilsa, barcha aqlli kishilar u yerni tark etadi deb. 27 yil Iqbol Mirzo ta'biri bilan aytganda, qora tushga o'xshatilgan davrda xuddi shunday bo'ldi. Uzoqqa bormay mana meni o'zim ham mamlakatdan chiqib ketishga majbur bo'ldim. Boshqa shoir, yozuvchi, ziyolilar, aqlli kallalar, doktor, professor va akademiklarda aytib o'tirmay. Shavkat Mirziyoyev davrida aqlli kallalarning barchasi mamlakatga qaytyapti. Darvozalar ochildi. Hali bizni juda yaxshi va yorug' kunlar kutayapti. Biz baxtiyor bo'lganmiz, xo'p, bizni zafar quchajak, tepamizda charx aylanib qaldirg'ochlar uchajak deb she'r yozgan edi Yo'ldosh Eshbek. Faqat u sal xato qilgan edi. U bu she'rni 25 yil oldin yozib qo'ygan edi. Islom Karimov 5 yil mana shu she'rni amalga oshirishga harakat qildi, lekin 6-chi yilga borib, ya'ni 94-chi yilga borib, 95-yildan ayni boshladi Islom Karimov
Rustam Inoyatov uni aynita boshladi. Esimbi uni o'zini iskanjasiga olib, uni yonidagi barcha hur fikrli kishilarni xorijiga va hibsga yo'q qilib, u kishini ixotalab olib, faqat o'zi informatsiya kiritib, O'zbekiston tinch, O'zbekiston go'zal, o'zbek xalqi juda baxtiyor, biz hech kimdan kam emasmiz. Aytilmagan gap qolmadi. Rasmi bo'ldi oxiri mamlakat. Yo'ldosh Eshbek xato qilib bu she'rni yozib qo'ydi. A kabutarlar qachon odamlarni boshi uzra parvoz qiladi? Kelin kuyovlarni boshi uzra, odamlarni dasturxoni to'la bo'lsa, odamlarni yuzda tabassum bo'lsa, uni boshini tepasiga kabutar kelib qanot qoqadi. A uni yuzidan yosh oqib tursa, uni bir o'g'li qamoqqa kirgan bo'lsa, bir qizi tanini sotish uchun Turkiyaga ketgan bo'lsa, Indoneziyaga ketgan bo'lsa, Hindistonga ketgan bo'lsa, bu sho'rlik ayolli eri Rossiyada borib poyezdi tagiga qolib yoki bo'lmasa avtobusda yonib ketgan bo'lsa, uni tepasiga kabutar parvoz qiladimi? Kabutar qochadi bunaqa xalqni va bunaqa elni ustidan. Mana endi Yo'ldosh aka, yana bir marta o'qib beraman. Biz baxtiyor bo'lganmiz, xo'p, bizni zafar quchajak, boshimizdan charx aylanib qaldirg'ochlar uchajak. Mana endi O'zbekiston xalqi uzra, boshi uzra qaldirg'ochlar uchadigan davrlar kelyapti, zamonlar kelyapti. Men bunga ishonaman. Siz ham O'zbekistonga bir borib kelsangiz, siz ham menga o'xshab mana shu she'rni qo'shiq qilib kuylasangiz, ne ajab. Yana keyingi dasturlarda ko'rishguncha omon bo'ling, aziz vatandoshlarim. Qurbon hayitingiz muborak bo'lsin.